Lütfullo Sa'dullayev vafot etdi. Bugun 10 aprel kuni Lütfullo Sa'dullayev 81 yoshda vafot etdi. Bu haqda uning qizi Muqaddas Sa'dullayeva Instagram sahifasida ma'lum qildi. Lütfullo Sa'dullayev joriy yilning 4 aprel kuni kasallik sabab og'ir ahvolda shifoxonaning jonlantirish bo'limiga yotqizilgandi. Ma'lumot uchun Lütfullo Sa'dullayev 1940 yil 18 dekabrda Toshkent shahrida tug'ilgan. 1965 yil Toshkent teatr va rassomchilik san'at institutini tugatgan. 1963-2007 yillarda yosh tomoshabinlar Abdulla Qahhor nomidagi satira teatrlarida aktyor bo'lib faoliyat ko'rsatgan. Hozirgi kungacha Abdulla Qahhor nomidagi satira teatrlarida ijod qilib kelgan. Faoliyati davomida 200 ga yaqin spektakllarda bir-biridan esda qolarli rollar ijro etgan. Kino va video filmlar, televizion miniaturalar dasturida ijro etgan. Rollari esa 500 dan ortiqdir. 1968 yilda hamkasbi O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Gulchehra Sa'dullayeva bilan turmush qurgan. Aktyor bugun 3 farzandning otasi. Lütfullo Sa'dullayev uzoq yillik ijodiy faoliyatida davomida o'z hayoti va ijodidan hikoya qiluvchi ustozlari, marhum hamkasblari haqidagi xotiralar jamlangan Qismat, O'kinch, Meni kechir nomli kitoblarni nashrdan chiqargan. Eslatib o'tamiz, Lütfullo Sa'dullayevning to'ng'ich kuyovi O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Fatxulla Masudov 2022 yilning 30 avgust kuni koronavirus sabab vafot etgan edi.